Bodringni sog'liq uchun qanday ta'sirlari bor? Bodring tarkibida ko'p miqdorda suv, vitamin va minerallar bo'lib, organizm uchun juda foydalidir. Organizmni suvsizlanishdan saqlaydi. Bodringning taxminan 95-96% suvdan iborat. Shu sababli u tanadagi suyuqlik muvozanatini saqlashga yordam beradi. Kaloriyasi juda past bo'lgani uchun parhez qilayotganlar uchun yaxshi tanlov hisoblanadi. To'qlik hissini beradi. Tarkibidagi to'lalar ichak faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi va qabziyatni oldini olishga yordam beradi. Bodringda kaliy moddasi mavjud bo'lib, qon bosimini me'yorlashtirishda yordam beradi. Bodring terini namlaydi, shishlarni kamaytiradi va yuz terisiga tetiklik beradi. Shu sababli kosmetikada ham keng qo'llaniladi. Tarkibida antioksidantlar organizm hujayralarini erkin radikallar ta'siridan himoya qiladi. Suv miqdori yuqori bo'lgani sababli organizmdagi ayrim zararli moddalarni chiqarishga ko'maklashadi. Bu buyrak faoliyatiga yordam beradi. Bodring tarkibida asosan C vitamini, K, kaliy, magniy, to'lalar, antioksidantlar mavjud. Haddan tashqari ko'p iste'mol qilish ayrim odamlarda qorin dam bo'lishiga olib kelishi mumkin. Buyrak kasalligi bo'lganlar kaliy iste'molini shifokor tavsiyasiga ko'ra nazorat qilganlari ma'qul. Bodring organizmni namlaydi, hazm qilishni yaxshilaydi, yurak va teri salomatligini qo'llab-quvvatlaydi hamda kam kaloriyali foydali sabzavot hisoblanadi.